Assalomu alaykum, guruhimiz a'zolari. 2025-yil 13 mart sanasida доставка larimizni tayyor qilib chiqaveryapmiz, do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Mana, do'stlar, 40 dona ko'chatimizni упаковка lab Toshkentga, mana, Angrenga chiqaveryapmiz, nomerlarni yozib, упаковка lab. Mana, do'stlar, ko'chatlar holati. Assortiment hamma ko'chatlardan qilib, nomlarini yozib jo'nataveryapmiz. Kimga shunaqa ishonchli va sifatli ko'chatlar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 91 396 66 74 nomeriga aloqaga chiqib, ko'chat заказ qilaverasizlar, do'stlar. Hamma viloyatga доставка miz bor. Kunda kunora доставка miz bo'lyapti. Ekib berish xizmatlari ham mavjud, do'stlar. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Video yoqqan bo'lsa, layk, подписка bosib, do'stlarga jo'natib qo'yamiz. Do'stlar, sog' bo'linglar.